Hamma damoyani ketdi degan ko'rida mana shunaqa mashinani 3 ta pedaliga o'xshagan do'stlar bo'ladi. Birinchi toifasi gaz pedaliga o'xshagani bo'ladi do'stlar, ya'ni munga o'xshagani. Hamma narsani organizovat qiladi, gaplashadi, netadi damoyani ketdi deydi. Ikkinchi toifasi mana teplenaga. Ularga qiziqi yo'q, ular neutral bo'ladi do'stlar. Men agar 5 kishi bo'ladigan bo'lsa, men 5-inchisi bo'laman, menga qiziqi yo'q, lib joyga boraman deydigan o'rtalar bo'ladi. Ha, 3-inchisi qanaqa bo'ladi? Mana o'rtadagi tormoz pedaliga o'xshagan tormoz do'stlar bo'ladi. Agar bu ishga tushadi bo'lsa, bu gazam seplayni ham shunday atmen bo'lib ketadi, dam olishni ham atmen qiladigan tormoz do'stlar bo'ladi. Ularda nimada sag'rant qilish kerak? Ularda kantaga do'stlar atminator deb sag'rant qilib berish kerak. Toqqa ketyotib mana shu parod qiladigan o'rtoqlarga jo'natib qo'yasizlar, sog' bo'linglar.